Ozgina sabr qil, bunisi ham o'tib ketadi. Axir qora bulutni tarqaganini, qattiq shamolni to'xtaganini, jazirama issiq va qahraton qishni sovug'i ham tamom bo'lganini ko'rmaganmisan? Sabr qil, bunisi ham o'tib ketadi. Chunki yomg'ir abadiy yog'maydi. Xotirjam bo'l. Biroq qo'rqitsa qo'rqib ketma. Biroq yaxshi narsani va'da qilsa ishib ketma. Ular hech narsa qila olmaydi. Agar Alloh bir ishni xohlasa, sababni ham kerak yo'q ekanmi? Alloh bir ishni xohlasa bo'lishini, shu ishga bo'l deydi, bo'ladi. Sabab ham kerak emas. Tushunarlimi birodarlar? Pichoq kesmaydi. O't kuydirmaydi. Suv cho'ktirmaydi. Alloh qiladi bularni. Siz bilan bizni qilayotgan ishimiz bor yo'g'i sabab.